Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Mana bugun bodringdan ajoyib ishtaha ochar salat tayyorlaymiz. Mana salatimiz uchun kerakli masalliqlarni ko'rib turibsizlar. Oddiy masalliqlardan iborat. Mana bizga bodring, qizil sabzi, sarimsoq, piyoz kerak bo'ladi. Hammasini to'g'raymiz. Mana ekranda ko'rib turganlaringdek, mana shu shaklda hammasi to'g'raladi. Endi idishimizga to'g'ralgan sabzini solamiz. Ustidan to'g'ralgan bodring, qirg'ichdan chiqarilgan sarimsoq, piyoz, maydalangan ukrop, tabga ko'ra tuz, murch, qizil maydalangan bulg'or qalampiri, kunjut, oksus va 2-3 osh qoshiqda o'simlik yog'ini quyib, yaxshilab aralashtiramiz. Mana sizlar, salatimiz bir zumda tayyor bo'ldi. Tayyorlash juda ham oson. Vaqtlaringizni ayamasdan albatta tayyorlab ko'ringlar. Oila a'zolaringizga albatta yoqadi. Mana tayyor salatimizni alohida bir idishga solamiz. Ustidan yana kunjut sepiladi. Mana qadrli muxlislar, ajoyib ishtaha ochar salatimiz ham tayyor bo'ldi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.